Shiddat bilan yangilanayotgan zamonda ixtirolar, ilmiy tadqiqotlar, innovatsion g'oyalar, texnik ishlanmalar va ularni tijoratlashtirish muhim hisoblanadi. Aynan ularning ko'lami va sifati raqobatbardosh, daromadi yuqori mahsulotlar yaratishga xizmat qiladi. O'z navbatda xalqaro loyihalarda ishtirok etish mamlakat ilmiy salohiyatini ham belgilaydi. Ushbu yo'nalishdagi ixtirolar haqida so'z borganda, respublika miqyosida Namangan viloyatining o'ziga xos o'rni borligini ta'kidlab o'tish joiz. Ayniqsa tikuv-tirkatish sohasi bo'yicha Namanganda o'ziga xos maktab yaratilgan. Ayni vaqtda esa tajribalar mamlakat miqyosida ommalashtirilmoqda. Bunda Namangan muhandislik texnologiyalar institutining munosib o'rni bor. O'quv yurtidagi ilmiy baza nafaqat viloyat, balki respublika tirkatay sohasi rivojiga xizmat qilib kelmoqda. Mana shu korxonalarda bugungi kunda talab etilayotgan oliy ma'lumotli kadrlarga ehtiyoj hisoblaydigan bo'lsak, 10 ming atrofiga boradi. Namangan muhandislik texnologiya institutida tirkatay yo'nalishida kafedra shakllandi. Qolaversa, eng oxirgi modeldagi, eng oxirgi zamonaviy laboratoriya jihozlari bilan jihozlandi. Bugun biz asosiy bu yo'nalishda olib borayotgan ishlarimizni oliy maqsadi shu yetishib chiqayotgan kadrlarni alohida e'tibor sifatiga qaratamiz. Kafedrada faoliyat yuritayotgan professor o'qituvchilarning har birlari o'zining sohasi bo'yicha pedagogik salohiyatga ega. Mana shunday o'qituvchilar bilan takomillashgan holatda bularni haftalik ishlarini ham sifatni oshirish uchun taqsimlab oldik. Auditoriya yuklamalaridan tashqari o'zlari birga ishlayotgan korxonalarga borib, yangi texnologiyalar ustida qo'shimcha faoliyat olib borishi, keyin ularni o'rganib borish kerak. Bugun bizda hozir mana shu yo'nalishda 100 dan ortiq talabalar tahsil olayotgan bo'lsa, ular uchun barcha sharoitlar mujassam. Har bir o'tilayotgan tajriba mashg'ulot xom ashyosiz o'tmaydi. Ularda mahsulot ishlab chiqarishini biz nazoratga olamiz. Har bir talaba o'zi mana shu mashinani mukammal o'zlashtirish kerak. Bunda chiqayotgan mahsulotlarga alohida e'tibor berish kerak. Bu mahsulot bugun bozorda talabiga javob beradimi? Bermaydimi degan savolni qo'ygan darajada o'quvni tashkil qilyapmiz. Namangan muhandislik texnologiyalar institutida ilmiy tadqiqot ishlarining samaradorligini yanada oshirish bo'yicha ham chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Rejaga ko'ra, ilmiy tadqiqotlar uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, iqtidorli talabalar bilan ishlash, ilmiy innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish, dissertatsiya ishlarini o'z vaqtida himoya qilishga sharoit yaratish kabilar qamrab olingan. Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan 2021 yil yakunlari bo'yicha oliy ta'lim muassasalari o'rtasida tuzilgan milliy reytingda Namangan muhandislik texnologiya instituti 11-chi o'rinni egallagan. Shuningdek, Vodiy oliy ta'lim muassasalarida 1-chi o'rinni egallab kelmoqda. 2022 yil yakunlariga ko'ra institutimiz professor o'qituvchilari tomonidan 52 ga yaqin darsliklar, 90 ga yaqin o'quv qo'llanmalari, shuningdek 150 dan ortiq monografiyalar nashr etilgan. Bundan tashqari professor o'qituvchilarimiz, tadqiqotchilarimiz, doktorantlarimiz tomonidan 48 ta foydali model, seleksiya yutuqlari, ixtirolar uchun patentlar olingan. Shuningdek, dasturiy mahsulotlar uchun 350 dan ortiq axborot kommunikatsiyaga oid guvohnomalar olingan. Institutimiz professor o'qituvchilari, izlanuvchilari tomonidan 1000 dan ortiq maqolalar xorijiy jurnallarda nashr etilgan bo'lsa, 1.5 ming dan ortiq maqolalarimiz mahalliy jurnallarimizda nashr etilgan. 2022 yil davomida institutimizda 9 ta xalqaro miqyosdagi, shuningdek 3 ta respublika miqyosidagi amaliy anjumanlar o'tkazilgan. Amaliy anjumanlarimizga 300 dan ortiq xorijiy professor o'qituvchilarimiz, tadqiqotchilar, olimlar, sohaning yetuk mutaxassislari jalb qilingan. 2022 yil davomida 60 dan ortiq tadqiqotchilarimiz falsafa doktori himoyalarini muvaffaqiyatli himoya qildi. Bundan tashqari 5 ta tadqiqotchilarimiz tomonidan fan doktori himoyalari muvaffaqiyatli o'tkazilgan. 2023 yilning yanvar oyini o'zidagina 8 nafar tadqiqotchilarimizni falsafa doktorlik himoyalari muvaffaqiyatli o'tkazildi. Bundan tashqari 2023 yil rejalari bo'yicha 100 dan ortiq tadqiqotchilarimizni himoyalarini muvaffaqiyatli o'tkazish ko'zda tutilgan. Institutda yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanib kelayotgan yosh tadqiqotchilardan biri texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori Shahboz Shog'ofurov bo'ladi. Uning ilmiy ishi chiqindiga chiqarib yuborilgan paxta tolasidan samarali foydalanib mato tayyorlash hisoblanadi. Gaz signatorli trikotaj mashinasida shakl saqlash xususiyati yuqori bo'lgan yangi tuzilishlarga trikotaj to'qimalarini ishlab chiqish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqdaman. Tadqiqot ishlarida aralash va naqshli trikotaj to'qimalarini yangi tuzilishlarni olish hisobiga shu xom ashyodan samarali foydalanish va ularni deformatsiya xususiyatlarini yaxshilash ishlari amalga oshirildi. Olingan trikotaj to'qimalari sinov laboratoriyasida deformatsiya, uzilish kuchi, cho'zilish xususiyatlari aniqlandi va shu standart asosida talablarga
cevap verdiğin yenge tokumalar alındı. Bularga erişish uchun mashinani yangi imkoniyatlardan foydalandi, ya'ni halqalarni ko'chirish orqali amalga oshirildi. Bu to'qimalarni olish orqali 1 tonna mahsulot uchun 28 million iqtisodiy samaradorlikka erishildi va yetakchi korxonalarga ishlab chiqarishga tavsiya etildi. Bu yo'nalishdagi ilmiy tadqiqot ishlari avval institutda o'tkazilmagan yuqori samaradorligi sabab bugun tikuv tirkatash sohasiga tatbiq etilmoqda. Shog'oforov Shahbosjon o'tgan yil mana fevral oyida PhD dissertatsiyasini himoya qildi. Bunu PhD dissertasyonunun mavzusu şu tırkataş tokumalarını şakil saklaş hususiyetinin yukarılığı, kürünüşünün yukarılığı karatı gelmez. Şimdi bugünkü günde şu kişi obor yapken tadikotlar ilacı borucu mahsulotu tanarxını kamaytırışımız gerek. Şunun için biz tolan çıkıttan eziyet oluş jarayonunda çıkayarken çıkındılar, yigiru jarayonunda çıkayarken çıkındılardan yigiru bob tokumalarını alıp, yigiru bob iplerini alıp bulan tırkataş tokumalarını kollaş, işte iş haberleri. Biz tırkataş tokumalarını hocalık büyümlerde işletişeyim. Şu maksat diyemiz, bana cızakta bazal toşlardan, bazal toğları işlep çıkartken, bazaltan biz opkırıp durup şu teknik tırkataş işlep çıkartışı rejilaştırgenmez. O bunun üstünde tatikotla haberleri. Bunların kaç sokular? Bunların misal yoğunluğu karşı kuruş edilen tızımlar için, kişilik hocalık yöneltilirken, ıskanalarda işledilen kadınlar için, haydovchilar uchun alohida bir kiyimler ustida qanaqa to'qimalar ularga kerak, qanaqa yozlamalar kerak bo'ladi. Buni ishlab tadqiqotga olib boryapmiz. Texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori Shahboz Shog'ofurov o'z ishlanmalarini jamlab monografiya ham chop etdi. Ilmiy tadqiqotni yakunlaganimdan so'ng, shu ilmiy tadqiqot ishlari va maqolalarni jamlagan holda yuqori shakl saqlash xususiyatli trikotaj to'qimalarini olish texnologiyasi nomli monografiya ishlab chiqildi. Bu monografiyada o'sha 4 ta bobdan iborat, har bir bob alohida-alohida o'sha yangi tuzilishdagi aralash, naqshli va ikki qatlamli arqoqli trikotaj to'qimalariga mo'ljallangan. Monografiya magistrlar, bakalavrlar va hozirgi kunda ilmiy tadqiqotchilarini olib borayotgan tayyash doktorantlar uchun mo'ljallangan. 2023 yil yanvar oyidan boshlab doktorantura bosqichida o'qishga kirdim va ilmiy tadqiqot ishlarimni olib bormoqdaman. Bu ilmiy tadqiqot ishlarim ham shu yassi ignadorli trikotaj mashinalariga bog'liq. Bu yassi ignadorli trikotaj mashinalarida yangi dasturlar orqali yangi tuzilishdagi trikotaj namunalarini olish orqali amalga oshirmoqchiman. Ushbu mahsulotlarni ishlab chiqarish orqali o'sha import o'rnini bosuvchi o'zimizdagi raqobatbardosh trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Institutning oziq-ovqat texnologiyasi kafedrasi laboranti Sitora Mamajonova ham ilm yo'lini tutgan yangi ixtirolar bilan kosmetologiya sohasida yangiliklar qilishga uringan yosh olimalardan biri. 2022 yil davomida institutimiz o'quv ilmiy laboratoriyasi eng so'nggi zamonaviy jihozlar bilan jihozlandi, xorijdan keltirilgan. Biz ilmiy salohiyati yuqori darajada bo'lgan ustozlarimiz ko'magida xalqaro forum, konferensiya, festival hamda tashkil etilgan xalqaro startup grant loyihalarda ishtirok etdik o'zimizning loyihalarimiz bilan. Innovik 2022 xalqaro innovatsion g'oyalar ko'rgazmasining respublika bosqichida ishtirok etdim va g'oliblikni qo'lga kiritdim. Eng yaxshi innovatsion g'oya muallifi nominatsiyasi bo'yicha bemorlarda jarrohlik amaliyotidan so'ng teri regeneratsiyasi holatini tezlashtirib beruvchi malham ustida ish olib bordik va bunda biz asosan tabiiy parvarishlangan shiliqqurt oqsilini ajratib olgan holatda bunga tabiiy antibiotiklar, metil uratsil hamda xlorofenikon moddalari birikmasidan tashkil topgan tabiiy tan narxi arzon bo'lgan mahsulot malham ishlab chiqarishni boshladik. Biz ishlab chiqargan mahsulot iqtisodiy samaradorligi, tan narxi arzon bo'lganligi sababli hamda tabiiy xususiyatlari yuqori darajada bo'lgani uchun hozirgi kunda marketologlar bilan ish olib boryapmiz va ushbu malhamni amaliyotda ishlab chiqarishni joriy etmoqchimiz. Oliy ta'lim dargohida ilm yo'lini tutgan har bir talaba bilan tizimli ishlar olib borish yaxshi samaralar berib kelmoqda. Shu boisdan bo'lsa kerak, talabalar bakalavr bosqichida o'qish davridayoq ilmiy yo'nalishlarini tanlab, tajriba oshirib boradilar. Masalan, Azizbek Davlatov ham oddiy mevalarning danaklaridan omega 9 ga boy bo'lgan yog' ishlab chiqarish borasida ilmiy tadqiqotlar olib bormoqda. Mamlakatimizda hozirgi kunda meva sabzavotlarni qayta ishlash bo'yicha 40 dan ortiq ishlab chiqarish korxonalari faoliyat yuritmoqda. Bugungi kunda shu ishlab chiqarish korxonalaridan turli xildagi soklar, sharbatlar olingandan keyin
Bu turdagi meva danaklari sanoat miqyosida chiqindi sifatida ajralib yuborilyapti. Ushbu chiqindilarni qayta ishlash bo'yicha o'zimizning dissertatsiya mavzuimizga loyiha qilib olganmiz. Ya'ni bu mahalliy meva danaklarini qayta ishlash istiqbollarini oshirish, chiqindilarni qayta ishlash bo'yicha ilmiy ishimizni olib boryapmiz. Hozirda ilmiy rahbarim bilan birgalikda bu olxo'ri meva danaklarini va bundan tashqari barcha ishlab chiqarish korxonalaridan ajraladigan meva danaklarining xususiyatlarini, ularni tarkibini, ularni inson faoliyatiga yoki chorvachilik, qandolatchilik, umuman oziq-ovqat sanoat miqyosida qaysi bir sohaga foydali tomonlarini o'rganish bo'yicha izlanishlarimizni olib bormoqdamiz. Hozirda biz olxo'ri meva danaklaridan mag'zidan to'liq yog' olishga erishdik. Bu yog'ni qaysi sanoatga, ya'ni o'sha oziq-ovqat, farmatsevtika, qandolatchilik, bundan tashqari yangi bir sohani biz o'zimizga kashf qilyapmiz. Ya'ni bu ikkilamchi mahsulotlarni qayta ishlash, ya'ni sanoat miqyosida chiqindisiz energiya tejamkor texnologiyalardan foydalanib ajralib chiqayotgan, ya'ni ikkilamchi tur mahsulotlarimizni ham qayta ishlashga muvaffaq bo'ldik. Ko'rib turganingizdek, oddiy bir turdagi mag'izdan yog' olish jarayonida biz yog' olish bilan cheklanib qolmasdan ikkilamchi ajralgan, ya'ni o'sha kunjaralardan baliqchilik uchun yangi turdagi oziqalar olishga muvaffaq bo'ldik. Meva danaklaridan olingan yog' tarkibida inson salomatligi uchun foydali bo'lgan omega 3, 6, 9 moddalari mavjud. U yurak qon tomir kasalliklari, shu bilan birga kosmetologiyada yuz terisini davolovchi dori sifatida foydalaniladi. E'tiborli jihati shundaki, tarkibida 40-45% yog' borligi uni sanoatlashtirishda yaxshi samaralar berishini isbotladi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, institutda yangi ixtirolar olib borish ishtiyoqidagi talabalar juda ham ko'pchilikni tashkil etadi. Namangan muhandislik texnologiya instituti tayanch doktorantuga bu yil qabul qilindim. Bankchilik bosqichi davrimda ilmiy mavzu berilgan, ya'ni poypoq to'qi avtomatlarining avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimini tahlili ustida ish olib bordim. IELTS xalqaro sertifikatini qo'lga kiritdim. Trikotaj texnologiyasiga oid atamalar, turli xil adabiyotlar bilan tanishib, ilmiy ishlar olib borish uchun katta imkoniyatlar yaratildi. Ko'rib turganingizdek, biz institutimizda sohamiz bo'yicha jihozlangan. Bu imkoniyatlardan keng foydalanish uchun har bitta mavzu doirasida nafaqat o'zbek adabiyotlari, balki boshqa chet el davlatlari adabiyotlari ham tanish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. Tarmoqlar rivoji fan va texnika bilan chambarchas bog'liq. Chunki ilm sohasida erishilgan yutuqlar qo'shimcha ish o'rinlari yaratishga xizmat qiladi. Shuning uchun ham ta'limda nazariya va amaliyot birgalikda olib borilishiga alohida e'tibor qaratilyapti. Yoshlarning ilm yo'lidagi ixtirolari kelgusida viloyatimiz iqtisodiyoti rivojiga o'zining ijobiy samaralarini berishi tabiiy.